Yaqinda ham shu kafillarni 23-25 dollar sotyotgandik. Hozirgi kunda teng yarmiga sotilyapti. Buni sababi nima? Buni sababi oldin Xitoydan o'zimiz olib kirardik. Unga yo'l kirasi, O'zbekistonga olib kirilayotganda to'lanadigan to'lovlari, o'zimizning foydalarimiz qo'yilib, shunaqa 25 dollargacha chiqib ketardi. Hozir shu narsa O'zbekistonda o'zida ishlab chiqarilyapti Xitoyliklar tomonidan. Xuddi o'sha sifat, xuddi o'sha narsa shu yerda O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti. Narxi 10,5 dollar chiqyapti. Xo'p, kvadrat metri 10,5 dollar deb aytilyapti. Uni razmeri 1.20 ga 60 bo'ladi. Buni bir donasi 7,5 dollardan chiqadi. Kvadrat metri 10,5 dollar chiqadi. Buni farqiga borishlik uchun mana 30 ga 60 kafil bilan birga qo'yib qo'yganmiz. Bu tegidiga 30 ga 60, orqasiga 60 ga 1.20. Hozirgi kunda sanuzullarimizga, oshxonani fartuklariga, kirvurish ho'l qismi pollariga shu kafillardan foydalanishyapti. Razmeri 60 ga 1.20.